Bismillahirrohmanirrohim. Assalomu alaykum tajribali ustalar kanalining obunachilar. Yaxshi niyatda uchastka solyapti turgan ukalarimiz uchun qaranglar qadrdonlar, ustalarning nomeradini topib qo'ydim. Mana shunaqangi perelalarni ustasini qidirib yurganlar uchun temir borasida darvozadan boshqa barcha mana shunaqangi perela, besetka, naves hamma yoqda qilishaverar ekan ustakalarimiz. Operator bitta yurib kelaverasiz, ko'rsataverasiz biz tarafga yurib. Xudo xohlasa bugun biz Andijonda Baliqchi tumani, ya'ni qaysi shaharcha edi bu shaharchamiz? Chinobod shaharchasi. Chinobod shaharchasidamiz qadrdonlar. Xudo xolasa namanganlik ustakalarimiz Andijon shahriga kelib shunaqangi chiroyli mehnatlarni qilib berishibdi. Hozirgi kunda metr kvadrati necha pul bo'lyapti? Qayergacha borib xizmat ko'rsatadi? Qanaqangi fasonlari bor deganlarga ustakamiz bilan birgalikda sizlarga ma'lumotini beramiz. Sizlardan iltimos bitta laykni bosib tomosha qilib turasizlar. Ustaka, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Keling aka, yaxshi keldingizmi? Rahmat, Allohga shukr. Qo'lingiz dard ko'rmasin. Bu safargisi ham juda chiroyli chiqdi, inshaalloh. Ha, chiroyli. Haligi hammani o'zini xohishiga qarab, kataloglar orqali qanaqa zakaz qilsa yasab beraverasiz, to'g'rimi ustaga? Ha, rasmi bo'lsa bo'ldi bizga. Qaysi turdagi tushadigan joylarga qarab ideya qilib beramiz. O'zlaringda ham o'sha har xil kataloglar bor, tanlasa bo'ladi, to'g'rimi? Telegramdan, WhatsAppdan yozishsa tashab beramiz hammasini. Hammasini tashab beriladi. Xonadon egalariga shu yoqqan, qaranglar, sokildagi nimaga mos kelgan, bir-biriga tushgan. Hozir aka buni stoykalari nechalik mana bu ular? Nechiga nechi bu? Stoykalari 8 ga 8, 1,5 stenka bo'lgan. Tevalari truba, 32 truba. U ham o'sha 1,5, 1,7 gacha, 1,5 dan pastini ishlatmaymiz. Bularga esa ramkalariga 4 ga 2 bilan 2 ga 2 juplab turib qo'yganmiz, mana tevasiga. Yana ham baquvvat bo'lish uchun oralariga 12 lik gilatkadan, kvadratdan to'qib, gul qilib, bezalarni berib chiqqanmiz. Leslarni kesib, bu yerga tushadigan qilib, oralariga. Gap yo'q. Buni qarang. Qilt etmayapti, haqiqatda baquvvat. Baquvvat, xudo xolasa zo'r bu. Xo'p, misol uchun buni sizlar o'zlaring zakaz berilgandan keyin o'zlaringda ustaxonalaringni tayyorlab kelib bu yerda ustanovka qilasizlarmi? Tayyorlab kelib, tekis bo'lsa, shu yerda ustanovka qilamiz. Bu yerda o'lchamini olamizda olib kelib, tayyor qilib shuni o'rnatib beramiz. Agar avanli holatda quyilgan bo'lsa, uni bir kun kelib, ramka qilib, ustunlarni o'rnatib, mana bularni olib ketamiz. Nimagaki uni chertoji bu yerda chiqmaydi-da. Buni bittalab egib chiqib qilib beramiz. To'g'ri, gap yo'q. Misol uchun mana shunaqangi ishlarga qancha vaqt ketishi mumkin aka? Xo'p, hozir zakazni o'sha 1 oygacha olamiz-da. 1 oy ichida qilib, olib kelib o'rnatib beramiz. Material hamma yo'q o'zlaringdan, ha? Hamma yo'q o'zimizdan, kraskasi, hammasi ichida, stoykalari. Mana qaranglar. Bu taraflardan ham ko'rsatib qo'yamiz. Orqa tomonlari ham. Orqa tarafi ham juda chiroyli turar ekan-a? Buni aka list bo'ladi 2 ga 1. Mana bulari. Biz buni shu yerga tushadigan qilib moslab kesib, mana shpagulovka qilib, mana umuman qo'l tilinmaydigan qilib, buni shpagulovka qilinmasa qo'lni yetadigan lezvani singarim bo'ladi. Shuni bittalab mana ishqab, mana umuman qo'l tilinmaydigan, yosh bola ushlasa ham hech nima bo'lmaydigan qilib, chiroyli qilib o'xshatib ishlov berib chiqilgan bonusda. Buni ranglarini ham har xil ranglari bor aka. Rangini farqi yo'q. Maloshniy deyishadimi, shokolad svet deyishadimi, o'sha joylarga qarab moslashtirib tushirib beraveramiz. Bu yerga kafilni mana yo'llari qora bo'lgani uchun sal qoraroq qilib o'rnatib berganmiz. Tushunarli. Shuning uchun juda ham chiroyli tushgan, bir-biriga mos tushgan. Xo'p, shu uzunligi hozir joyimiz necha metr bo'lgan aka? Bu yer 29 metr. 29 metr joyimiz. Juda ham zo'r. Hozirgi kunda aynan shu fasonlarni shuni nech puldan bitirib berdingiz? Metrgami, kvadratmi? Buni 1 metrini 1 million so'mdan qilib olib kelib o'rnatib berdik. Avanli bo'lsa oz-moz qo'shiladi. Bu fasonni 800 mingdan 1 million 100 minggacha qilinadi-kan. 800 mingdan 1 million 100 gacha. 100 minggacha. Eng pasti o'sha 800 ming so'mdan boshlanadi. 1 million 100 minggacha joyga qarab chiqaveradi. Tushunarli. Undan tashqari yana nimalarni yasab berasizlar? Biz kachela ham bor, uni ham biz ma'lumotlarni berib o'tamiz. Kazirok, o'sha suvarka nima ish bo'lsa qilaveramiz. Tapchan deyishadimi?
Mana. Qaranglar. Xudo xohlasa вообще gap yo'q chiqib qo'yibdi. Hozir qancha bo'ldi shuni o'rnatib ketganlaringga? 3 oy bo'ldi aka buni. Joy bo'ldi. Mana. Вообще cho'tki holatda. Bunga grunt o'pkalarni berib, chiroyli ishlar o'qib chiqilgan. Biror joyda mana zang o'qqan joyi yo'q. Xudo xohlasa o'ta mehnatni chiroyli qilinadi. Hozir 800 mingdan 1 million 100 minggacha chiqadi. Ha, metr, ha, shunaqa shu fasonda. Aynan shu fasonda. Eng arzoni 250 ming so'mdan boshlanib 1,5 milliongacha har xil turidan bor. Ha, eng arzoni 250 mingdan. Ha, endi hammaning sharoitiga qarab qilib berilaveradi, farqi yo'q, qanaqasini xohlashsa. Gap yo'q, juda ham zo'r. Bu aytilgan narxning ichida hamma yo'g'i o'zlaridan akalar, qadrdonlar. Umuman bitishini aytyapti akamiz. Bitishi. Mahsulot ham yo'q. Faqat xonadon egasidan shu elektrni bersa, Elektr bilan ovqatni oziq-ovqatni bersa, sharoit qilib bersa bo'ldi. Biz ko'p ishlamaymiz. Kelganda ham o'sha bir kun, uzoq qilib ketsa 2 kunda xudo xohlasa tugatib chiqib ketiladi. Chunki o'zlarining sexlarida tayyor qilib kelib, tirs qilib qo'yib, svarka qilib, svarka bo'lgan joylarga nima tekkizib qo'yasizlarmi shunda? Svarka bo'lgan joyga bu yerda yana обязательно chaqlab, mana ko'rib turibsiz. Mana shu qanday holatda bo'lsa, mana umuman do'ndog'iliga svarkaning unnalari umuman bilinmaydi. Shu holatda qilib beramiz svarka qilganimizdan keyin. Gap yo'q, svarkadan keyin o'sha charxlab, ana undan keyin kraska tekkizib, bir xilda qilib ketishar ekan. Gap bo'lishi mumkin emas. Shunda hozir 1 metri 1 million so'mdan bitta shu fasonda. Shu fasonlik, ha, shu yerga shu olib kelib o'rnatishimiz shunaqaga tushdi. Xizmatlar qayerlargacha aka? Xizmatlar aka O'zbekiston bo'ylab. O'zbekiston bo'ylab. Faqat Toshkentga, Voha tomonlarga bizga sal metr ko'proq bo'lsa, metraji shunda qaplaydi-da. Gap yo'q. Xudo xohlasa, qadrdonlar, aloqaga chiqaverasizlar. Akalarimiz o'sha 250 mingdan boshlanib 1,5 milliongacha bor dedingiz. 1,5 million so'm. Bor. Hamma bor. Cho'ntagingiz ko'targan holatda chiroyli qilib berishaverar ekan. Kimga qanaqangi fasonlar yo'qsa, ko'ryapsizlar, dizaynlarni siz xohlagandek qilib berishaveradi. O'zlarida kataloglar bor. Men ko'rganman akamizning ishlarini. Haqiqatda go'zal qilingan ishlar bor. Aloqaga chiqaverasizlar. Uyda ichiga deganlarga ham, uylarni ichiga ikkinchi etajli chiqish nimalarga ham qilib berasiz. Bor, rasmlari ham bor, tashib beramiz kataloglarni. Xudo xohlasa, videoda shu montajda imkon qadar shu rasmlarni, akamizning qilgan ishlarini, rasmlarini qo'yib ketishga harakat qilaman. Ko'rib, o'zlaring xulosa chiqarib olsalaring bo'ladi. Xo'p, bugungi video syomkamiz Andijon viloyati Baliqchi tumani Chinobod shaharchasidan bo'ldi, xudo xohlasa. Ustakamizni o'zlari Namangan shahridan. Manzilingiz qayer aka? Manzilimiz Namangan viloyati Lolada. Xudo xohlasa. Aloqaga chiqaverasizlar, ekranda shu nomerlari bo'ladi. Mana shu ustakalarimizni mehnatini qadrlab, mana shunday qilib like bosgan qo'llaring muborak, kavatullohni ishlasin. Yurtimiz tinch, osmonimiz musaffo bo'lsin.